Men bilaman, yasholmaysan. Shuni ular tushunishmayapti-da. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshimiz, yaxshimiz. Kecha telefonda gaplashgan edik, operatsiya bo'yicha. Ha, ha, esladim, Bemor esladim. mani ayolim Telegramdan yozdi. Xo'p, bularni operatsiya qilsa bo'ladi. 50 ga 50, lekin rezultat bo'ladi. Xudo xohlasa yurib ketadi. Albatta yurib ketadilar. Qachon qilamiz operatsiya? Bizga qancha tez bo'lsa, shuncha yaxshi. Judayam yaxshi. Unda registraturaga uchrashing, sizga hamma ma'lumot tushuntirib berishadi. Bo'ldi, tushunarli. Xo'p bo'ladi. Sog' bo'ling. Rahmat aka. Qo'rqmayapsanmi? Qo'rqma. Yoningdaman. Mandan rozimisiz? Ey! San bilan nimaga kelishgandik? Yomon narsalar haqida o'ylamaymiz, ha? Hammasi yaxshi. Cho'chima, yaxshi bo'ladi, Xudo xohlasa. Bo'ldi, yig'lamaydi.